O'rtoqlar mana gazellarni boshladik. Qo'shbalon zavodski chiqibdi 95-yil 24-10 motoridan aka bo. Mana. Mana gazel. Gazellardan boshlaymiz. Qani, Fordlar hamcha chiqmayapti. O'rtoqlar bir dona bor ekan. Endi telefon raqam 91lik 340 39 79. Telefon qilasizlar. Balonimiz zo'r. Orqa balonimiz ko'rganlaringizdek. Hop. Rullar mexanikiska aka bular ha? Mexanika. Mexanika. Salon zo'r ekan aka. Afshivka mana sidinalarni qaranglar, mana yumshoqqina, hamma yo'g'i salonimiz zo'r. Salon gap yo'q ekan. Hop, munosi radnoy o'ziniki dedingiz ha? Ha, radnoy. Bu qancha yuk olamiz aka? 2,5 tonna olaradi. 2,5 tonna. Rama butunmi? Rama bo'laveradi. Rama butun. Butun rama. Qaytqisi yo'qmi? Rama bo'laveradi. Rama patpat. Endi o'rtacha deyaptilar-da endi. Uzunligi qanaqa bu zavod? 4 10. 4 10, eni 2 chiqqan. 2. Xo'p, tentiga bo'lgan aka dokumentimiz. Ana uzun edan qilib mana yukni olaveramiz. Nima ekan, mana yer yong'oq tashib turishiklar aka. Uyqayda aka? Mashat. Shaydan? Mashat cha shahar. Aha, shaydan. Endi yer yong'oq degan o'sha yer yong'oq deb atani qaykin beydi ko'p ekadigan. O'sha mayda rezaklarda ko'p ekiladi, yer yong'oqlari. Transvay, endi mana balonni ko'rib turibsizlar. Shu orqa balonni bitta yangilab olsiz bo'ldi ekan aka. Mana shu o, davavishnisi bor ekan-a? Ha, kerakli bu. Bu qaysi mashinaniki aka bu? E12. E12. Mana shu oldini ochib beringlar endi. Gaz baloni bor aka? Bor, to'rtta. O, ichida ha? Ha, mana orasi. To'rtta torpedadan ekan. Ana 20 motor, 10 motor. Chapcha atqa qo'yib turgandirsiz. Ozmas bor, ha? Pasportimiz aka. Pasport bor, ozmas. Ozmas bor. Rullar mexanika deb. Bo'ladi. Ha. Zapravkamiz qayda buni? Yonida. Ha, shaydami zapravkamiz? U redaktorimiz. Bolanimi? Zapravka qiladigan joy edi qayda? Yonida, yonida. Yonida ekan, ha? Shuni aytib. Yonida. Mana suvda radiatorimiz aka. Suv. Bo'pti, pulini aytvaringchi endi. 5500 dollar. 5,5 ming kami bor. 5,5. Qancha kami aka? Kelishamiz. 4 dan pastiga yuradimi aka? 4 dan tepa telefon qilaveramiz. Ha? 5 ga yaqin. Ha, 5 ga yaqin. 5 og'bog' ekan o'rtoqlar. 5 ming ekan. Bo. Ha, endi endi. Chipchi yetmasa-chi aka? 3 ming puli borga chiqib beraman. Naqd kami? Telefon raqamingiz oldiga. İsminiz nima edi? Sirojiddin. Sirojiddin aka. Shu nomer sizniki, ha? Dokument hamma yo'g'i. Как положено. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Rahmat, ha. Mana siz kimdan bu? Ukamizniki. Ko'rsatib qo'yaymi? Necha yilimiz? 2008. 2008-yil Gazel biznesidan, ha, va? Yo, biznes. Gazel biznes emas. Rostov. Ekonom. Ekonom. Biznes deb yozib qo'yibdi, yo'q, aka. Shuni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gazel ekonom ekan. Xo'p, bu ham o'sha qo'sh balonidan. Bu zavodskimi kesilganmi bu? Zavodskimi. Bu ham zavodski, gap yo'q. Zavodskoydan ekan bu ham. Necha dizelini? 2008 a. Bu ruli mexanikami buni? Ha. Mexanika. Bu barni qaranglar, ha? Zo'r qimoslashibdi shuni. Bunday qilib ketiladi-da, qo'lda olmaydi. Bemalol bular uzoq yo'lga yuriladi. Shunday qilib ketilaveradi. Mana yukni yuklab. Mexanika dizmi rulda. Magnitofonlari bor. Hamma yoq ishlaydi, как положено. Ishlaydi. Zavodskoy mana gazellardan o'rtoqlar. Ramamiz qanaqa endi bu? Zavodskoy rama. Butunmi? Nechta gazimiz? Bitta. 3ta. 50 ta, ha? Mana qo'sh balonlarimiz ham zo'r ekan, yangi shekillar deyman. Orqalarini endi bunisi yasalgandir, endi kuzib haligi boshqacha qilib, mana
hura o'xshatib, mana yoni konteynerga o'xshatib, yonidan ochiladigan ikki tarafga qilinib, yonlari panerdan, tepasi olinar ekan-a? Ha, ochilar ekan-a, tepasi yaxshi. Mana. Puliga qancha buni? Qancha puliga? 9000. Sotka injektormi? Shunaqa motorimiz? Ha, zamazida. Haligimi? Davoshisi yo'q ha, radiator ha buni. Yo'q, o'zi radiator usun. Razvodkasi bor. Razvodkasi bor. Mashinani ochaylik, kim motorda? Motor o'z kapotda. O'zi rasmi shu bo'ldi. Motorni ochib, kapotni ko'rsatib qo'ydik ha. Teskari aytib qo'ydik. Ha. Hop. Zamaza o'sha plitka motordan mana injektordan rulimiz mexanika dedilar, ha? Remont bo'lgan. Bo'ldi aka. Bunda qaydaydi. Oladi bunadi. Qancha dedingiz? 9000. 9000 kam bor. Bozor bo'ldimi? Yo'q, 9000. 9000. Uchdan chiqishida. Yuriladi mahar? Uncha-muncha tushasizlarmi? Kelishlarda. Bo'ldi. Telefon raqamingizni bering. 90. 90lik. 214 44 95. Devolarga barter yo'q mana Chevrolet mana o'zimizda. Cobalt haliklar yo'q ha. Bo'ldi. Ismingiz nima edi? Muhammad Ali mi? Ha? Muhammad Ali deb murojaat qilaverasizlar. Dedasi nomini qo'yasiz. Xo'p, dedasi. O'zi Abirjon aka bo'lsa dedalar nomi. Telefon qilib so'rayverasizlar. Dokument ham yo'g'i? Hozir. Bozor lang bersin ha. Rahmat. Ya, o'rtoqlar mana ko'rib turibsizlar, mana gazelda antiqasi ekan bu. Shu sababi motori 602. Mers 602 motoridan ekan. Korobkamiz Sprinter. Sprinter ekan korobkasiniki. Ko'rsatamiz. Yili nechchi edi? 2008. 2008-yil. Ruli prostoymi? Ha, ruli oddiy. Oddiy. Bu yengilami? Yengil, ha? Uyqayda aka? Qo'qon. Shu shevangiz bizni shevaga yaqin bo'lyapti-da, shunga deb. Biz Mingbuloqdanmiz. O'shanga. Xo'p, bo'pti aka. Mana ko'ringlar, balonlarimiz. Nechchi bortingiz? 430. Uzunligi 430, balandligi 2. Tenti bormi? Tenti eskicha qo'yman, to'g'risi. Ha, olib tashladingiz, eskiroqdichi. Lekin dokumentida bormi ruxsatnoma? Bort yozilgan. Yozilgan-a? Demak, bitta yangi tortib olar ekan-da. Xo'p, mana barlari bunday qilib ketlar ekan-da aka. Xo'p, rulimiz mexanika dedingiz, yengil-a o'zi? Salonni ko'rib turibsizlar, o'sha mana zavodskiy sjiniyasi o'zini, mana chexollari. Magnetofon ham yo'q, korobka o'sha sprinterdagi deyishyapti. Hay, ay, ay, ay. 1 2 3 4 ta 5 ta gaz balon 5 ta shakli. Ular ramalari. Aka, bu kesilgan-a? Yo'q, zavodskoy bu. O'rtoqlar zavodskoy ekan. Nimami? Gaz balon 5 ta ko'rdingmi? 5 ta. 250. Yordamchi yo'lda qolib ketmasligiga propan ham bor. Yo, nechta unisi? 65 ta aytgan zavodskiy 2013. Ha, haliga ehtiyot zapas. Ha. Ha, haliga o'chirt bo'lsa ham yegana joyda qolmaydi, xotinni oldiga kelibdi. Yetib olasiz. Yonida mana propanni propanni ham o'chirt bo'lsa propanni ham yurib ketilar ekan. Puli qancha aka? 11 kam bor, kelishamizda. Shunaqa demang endi 2008 ekan mashina. Ha, endi chekar chiqdi. 8700 ga bermaganman, to'g'risi o'zingiz yarasa qildi bollar. Ha. Mashina baqvatda, men bu palon pul sablar. Kelishsak berib olaman. Mujayotganimni sotibman, sa yo'lida jicha pichasi bor. O'shanda. Aka-aka bo'la. 807 ga bermadingiz. Ha, to'g'risi to'g'ri. 9 ag'ba kelishar ekanmiz-da, shunaqa ham bo'ldi aka. Yetmay qolsa-chi?
Ya nakka bir kural ya. Nakka ekin ortalar. Telefon rakamınızı verin. 94'lik. 494. 394. 3869. 3869. Aka bunun çıkımı yok mu motorumuz? Yok. Çıkanak ağından. Ya haydabem görürsün. Üç yüzük oşağıdı. Onda arkalarına ova çıkartıgınlarına da kopya gelin. Uyalıp kalmayımız ha? Kuda kalırsak ya. Yok. Olası meşte veydek görürsün. Dakimitleri hem yok zor mu? Var. Merak. Rakamsı bu gen dakimitleri. Bu da çaldı namı da. Bu zor olur. Çentike bu gamanı. İsminiz neydi aka? Olibjon. Olibjon aka, telefon raqamingizni oldim ha? Bo'ldi. Bozoringiz bo'lsin aka. Rahmat ha. Ha, rahmat. O'rtoqlar Isuzu ha? Isuzu 2009-yilgi mana avtobus sotilar ekan. Bu necha kishilik ekan? Necha kishilik bu? 37 obshi nimasi? Davlat ko'rsatgan nimasi? 37 kishilik ha bu. Atakka turib, ketilaveradi 50 tagacha. Gaz balonumuz nechta aka tepada? 6ta. 6ta 50tadan 300ta. Motori qanaqa buni? Motori yangi qilingan 1000 km yurdi. O'zi zavodchiqqa motor. Zavodchiqqa motor. Motor qilingandan keyin 1000 yurib qo'ydi. Ha, 1000 km. Bo'ldi. Motori shayda oldida bo'ladilar. Uyxona beylar ha. Shuni ochsa bo'ladimi hozir yo qiyinmi? Qiyin bo'lsa olsan aka. Zapaskasi bor ekan ha mana. Ha, yukxonalari bo'ldi aka rektor. Mana ko'ringlar. Bu qancha yurgan aka kilometrimiz? Yurgani qancha ekan? Yurgani? Motor qilingandan keyin 1000 km yurdi. Oldingi yurgani bir 700 km yurgan. 700 ming, ha? 700 ming. Voldi. Ya bismillah. Qani, ana ko'ringlarchi, oldin mana mendan boshlaylik. Rulimiz gidravlikchika bu? Ha, roli yo'q bilan ishlaydi. O'sha gidravlika, bo'ldi. Motorni ham olasizmi? Motor ochiladimi hozir? Ochilsa ochmayman, bo'lmasa keyin. Yo'q, qo'yavering. Motor yaxshimi aka? Motor yangi qilingan. O'zini motorimi? Motordan kelgan. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Mana ko'r 37 kishi deyaptilar. Ha, hamma yo'g'ini chiroyli qilib, uning taglari ham. Buni zavodchi ismi aka, mana shu o'zinikimi? Bu yangilangan. Bu yangilangan. Tabii lan onun pulga qancha ekan endi buni? Pulini 10 ming dollar kami bor buni. 10 ming kami bor. Bo'ldi, 10 ming kami bor ekan. Qancha bo'ldi bozor aka? Qancha qilyapti, bermayapsiz bozor? Bozor 8.5 qildi, men bermayapman. Bermayapsiz. Nima, oz qoldimi aka? Endi 9 dan o'tib qolsa xudo xolisa. 9 dan kamiga iloji yo'q-a? Yo'q, xudo xolisa. Bo'ldi, nimami? Sotilmadimi avtobus? Yo'q, yo'q. Hali barter bormi uni? Yo'q, a? Jentralarga ham, kobutlarga. Yo'q, faqat pulga. Naqdga. Chip yetmay qolsa-chi? Iloji bo'lsa, notarisga сразу расчёт, naqd pulga. Naqd bo'lsa yaxshi. Telefon raqamingiz bering. 93-lik. 93-lik. 057. 057. 29. 29. 22. 22. Mana Kenwood kolonkalari bor ekan. Kolonkalar ishlaydi, mana ishlaydi. Mana ular o'sha как положено ham yo'q ishlaydi. Mashinaning chiqimi yo'q. Mashinada yurish kerak faqat. Faqat yurish kerak. Pulni topish kerak. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Dokumentchi buni. Dokument o'zingizniki ham yo'q. Xolasa ham yo'q qilib beraverasiz. Dokumentda problema yo'q. Bo'ldi. Ha, o'rtoqlar 37 kishi deb 37 Isuzu. Mazallam bersin. UAZ kelib qapti o'rtoqlar, bir dona ekan. 85-yil 2410 motor deyishyapti, adashmasam. Hop, puliga endi 2700 deyaptilar endi. Kim biladi endi qani? Hozir xohlasa qani so'raylikchi. Dangaroq so'raymiz-da. Odamlar ichida turibdilar hani. Xo'p, mana salonlarimiz. Ko'rib turibsizlar endi mana shu. Motor ochiladimi? Hop. Mana shu 20 motor motor. Shu o'rtoqlar holatimiz. Xo'p. Mana shuni qaytadan qilingan deyapti bortini. Rama butunmi aka? Butun 3ta 150 ta bu. Qancha yuribsiz aka bunga? Vita to'ldirsiz. Xitoy starterlar aka. Men hamma ham aniq bilmayman. Ha. Xo'p,
balonlarımız yangi ekan aka bunlar. Razetkasi bor deyishdi, lekin oldi uzilgan, kardani yo'q ama deyaptilar. Orqa 16 bo'ladi. Bu yuk qancha olamiz? 2 tondami? 2 tondaga, ha, yaxshi. Olaveradi, 2 tonda duraylik, ha. Anular mol polla hayvonlarni tashlayveramiz, ha. Ko'ringlar, o'zi kakaras hayvonbob, mana chorva mollari deylik, akamiz. Hayvon demang deyapti, chorva mollari uchun. Xo'jalik mollari, nima deydi? Bo'ldi. Aka, ay gaplashib olaring, bo'ldi. Oshatda o'zim olaring, ha. Hop aka. Ay, 2700 deyapsiz. Endi qo'qitib qo'yapsiz-ku. İkinci olmuştu, 24 motor bası. Ha. Bir başa bolla bası, keçesi okula gelen kol teyme okuladı Levis'ten. Aslı. Ha, iki dakika. Biz şimdi ota, oğlum bitti halas, üçte maaşını var. Bizimiz ikinci ayda zavutta teknikim inemiz. Ben min gene kol teyme okuladı. Azak var o, mahtaj mağası, bana gazel kıladı, bu kıladı. Kıladı, kıladı. Yerde çekir mi, bana kıladı. Bu neyken, bu kılamamaydı bunu kıyasını. Uşanı edip ben de, bunun işini bu kılamaydı, bunu şaş dakika. Bo'ladim, xotirjam ketaveradi, razatkalar bor. Haligida bu levamni tamom ketdik. Shu haligi qayga yerga kirmaymanmi? Qirmayman, yo'q, ketdik. Bo'pti aka 2700 ekan 20 million ketadimi? Tebada. Ayin tebada ta endi. Arzani qiziqadi odamlar aka. Metoradi. Ha, mana pastavka turbalarini qo'yib qo'ysa, shuni hayvon yurib ketdi. Dumini qayerga ketdi? Adres tomonga bunga. Bo'pti aka, 2700 kam borak o'rtoqlar, endi so'ravorasizlar, endi 20 million so'm foydat, deyaryaptilar. Dokumentlar qayerga qo'yiladi? Bo'ldi. Telefon raqamingiz bering aka. 94lik 503 1020. İsminiz nima aka? Alovuddin. Alovuddin aka, murojaat qilasizlar. Rahmet aka, bozoringiz bersin-a. Rahmet ha. Mana o'rtoqlar, UAZ Martovoy. 2008-yil o'rtoqlar, mana Gazel ZMZ motordan deyishdi. Kesib qayta jihoz qilinganmi aka bugun? Bort nechinchi aka? Tur 20-ga. Tur 20-ga, balandlik 230 mi? Enigacha? Eni 220. 220. Gaz balon? 50 tana. Mana ko'ringlar, rullar prostoydi, ha? Rul prostoy 2008-yil Gazel. Mana qiziqadiganlar bo'lsa, qiziqinglar, ko'ringlar. Bilinglar. Balonlarni ko'ringlar, yangi balonlarimiz. Qaniqlar, ketib qolishdimi? Bu aka, qachon bo'ldi yasaldi bu? 2 oy bo'ldi. 2 oycha bo'pti o'rtoqlar mana. Sizdene çekollar, apşifkallar, bana salonlarımız zor. İki oy bop diye salgın ya. Sizdene yap, kanak olmasın. Komfortu ha. Razmerini ettik. Hop, ana aramalarımız. Ha, açaylik aka. Şimdi açıb yerin ana. Çolışma basıb şeydi. Ay, bittə içini göstərtib qoy. Yangi salıbdı. Ha. Bilməyə gəldi, nə deyildi? Ha, ortaqlar. Tepə açılmasa kerak aka. Yo, açılmır. Tepə açılmaydı. Yangi yasalibdi, 2 oycha bo'ldi deyaptilar. Uncha pulam topmadi shekilli. Ishlamagan. Ishlamagan. Sizlar shu yasaydigan ustasizlar aka. Shu bitta motorni ko'rsatib bering. Radiator yo'q ekan ikkinchi.
Zeme zor dolar bana injektörden. Motorlar zordur ha ki. Motorun yenici olan. Yenge işte iki ay oldu yaptılar o. Pulu kaç ya? 8.5 bin. 8.5 bin. Tamam var ha ki. Bozor kaç bölü yaptı ha? Bozor kaç kılı yaptı? Şimdi bozor var ya. 7 ağa bak yeterdi mi ha ki? Yok 8. 8 atı yok. Bol. Variant variant var mı az mı? Yok ha? Maşinalar gel, barter yok mu? Öyle, gel işler. Gel işler, telefon rakamınızı bir yerine gel. %91'lik 365 269 29 isminizin belki İsmail'e kadın arz etkiler arasılar. Bu da ki, bazı arz versin ha. Dekimit, kayıt izi fas, hamile oku, kakip olucunu bu. Bu olur ha.